samosva. Hozir ko'rki bir aylanib kelay. Balalar mana normalni sostanada. Bolalar yaxshi. Salarkali ekan. Samosvadan bolalar tishi bilan turibdi. Bu moy qum tashishki bo'ladi. Samosva mana ke. Stoplar katta. Pushnoy tormizlar bor. Bizni samosva sotilar ekan. Hozir bahosini aytamiz. Bolalar normalni, 6 bolalar yangi ekan, 4 ta salisk ro ekan. Salarkada samosva. Qarabdan o'tar, aklimadim. Kimni yilini qaytarib yuboring yana bir? 84. 84-yil KAMAZ salarkalik. Motor qanaqa? Normal. Normal, karobka motorlar normal. Motor val nechida? Val normal. Normal valda ekan. Nima? Nechi pul baho qo'yasiz bu yerda? 95 million so'm deb aytib kelishtirib beraman shu samosi var. Bemalol. Akkumulyatorlar ham normalmi? Yangi. Balonlarni ko'rdik, normal. 6 ta balonimiz yangi ekan, 4 tasi salgin chiqpastroq ekan, lekin yevro balon ekan, 4 tasi. Bemalol 15 tonna yuk qumlarni olib ketadi. Shuni samosi var. Kelishtirib berasizlar, 90 million deyapsiz kelishtir. Telefon nomerini aytib o'ring. 94lik. 202. 1999. Shu aka bo'linasizlar. Bizga salonni ko'rsatib o'ta. Mana shunda. Mana shunda KAMAZ. O'zgalarsa, aka murojaat qilasizlar. Ruxsat berganmi? Xo'p, videoga qo'yamiz. Qo'ldan kelsa, mana qana ko'rasizlar. Boshqalar ruxsat bergani yo'q. Gaz 53 pul topar mashin. Xo'p, aka nechinchi yilda bu? 88. 88-inchi yil hozir bir aylantirib keling. Bolalar mana aka normalni. Salarkada ekan, Belarus motor qo'yilgan. Nega misollari? Shunday ekan. Bolalar normal sasiyada. Kimdir olayotganlar bo'lsalar, aka 53 yildan chog'oring degan uchun chog'oryapmiz. Bo'rtoq ekan, ko'tarilmagan, lekin uchovini ochilar ekan. Bitta inshoq qo'yilmagan ko'tarilayotgan. Sotarkan aka 30 million so'm deb baho qo'yapti. Hozir ham so'raymiz. Belarus motor qo'yilgan, dizelni ekan. Mana shunday bo'rtoqli mashina. Dizeldan bu aka. Motor Belarus, zil korobka qo'yilgan, vazdushniy tormozi. Vazdushniy. Bo'rtoqli, bo'rtoqli ekan. 5-6 tonni yuk olib ketadi. 5-6 tonni yuk olib ketadi bemalol. 100 tonni oldi, 7 tonnagacha ham yuk. Telefon nomeringizni aytib o'ring. 91lik. 91lik. 239. 239. 1394. 1394. Nechi pul deyapsiz endi buni? Narxi 35 million deb. 35 million deb kelishtirib beradilar. Endi nima qilib 30 dan berishim mumkin? Aka bilan gaplashasizlar. Mana shunday mashina. Gaz 53 mi? Gaz 53. Gaz 53 Belarus motor dizelni. Mana shunday mashina sostanada. Qalinga kraskalar o'rilgan. Bundan keyin sizga qildik. To'g'ri aka murojaat qilasizlar. Oladiganlar bo'lsa, marhamat.